Vazirlar Mahkamasining past hosili ananaviy bog' tokzorlar, shuningdek Tog'oldi, Lalmi va Adir hududlarda intensiv bog' tokzorlar maydonlarini bosqichma-bosqich kengaytirish dasturiga asosan viloyatimizdagi iqtisodiy samara bermayotgan bog'lar va yerlar o'rniga yuqori hosil beradigan mevali daraxtlar va tok ko'chatlari ekilib, intensiv bog' tokzorlar barpo etilmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Bir paytlar Payariq tumanining mana bu cho'l hududda tikanlar o'sib, yerda unumli ekinlarni ekishning imkoni bo'lmas edi. Qisqa vaqt ichida hududda katta o'zgarishlar ro'y berdi. Viloyat hokimi Erkinjon Turdimovning tashabbusi bilan tomchilatib sug'orish tizimi asosida 350 gektar yerga intensiv toksor tashkil etildi va 20 ming tonna suv sig'adigan maxsus membranali hovuz qurildi. 3 kilometr masofadan elektr liniyalari tortildi. Avvalgi vaqtida bu yerlar joy xaroba bo'lib yotdi, hech kim ishlashgan odam yo'q edi, inson yo'q edi. Bu mana 1-2 yildan beri mana ularga ekib qishloq bo'lib joy bo'lib qoldi. Xudo xolasa endi bundan ham zo'r o'zgarishlar paydo bo'ladi bu yerda. Qancha joyga ish izlab ketgan insonlarimiz bor edi. Ish topmay mana shu yerda. Hammasi xudo xolasa mana ishli bo'lib qoldi hozir. Ushbu xayrli ishlar prezidentimiz raisligida 14 aprel kuni qishloq xo'jaligi tomorqalarini yanada rivojlantirish, oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini oshirish masalalari bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishida belgilab berilgan ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlash, yerdan unumli foydalanib ko'proq qishloq xo'jaligi mahsulotlari olish maqsadida Payariq tumanidagi tog' yon bag'rlari va adirlardagi yerlarga yuqori hosil beradigan uzum ko'chatlarini ekish bo'yicha muayyan ishlar olib borilmoqda. Yangi tashkil etilgan bu bog'dagi uzumzorlar orasiga bodring va boshqa sabzavot urug'lari sepiladi. Aytish kerakki, nafaqat ekish uchun urug'lari bilan ta'minlaydigan, balki hosilni sotib oladigan korxona allaqachon aniqlangan. Buni yana bir qulay tomoni, buni imtiyozli asosda kredit rasmiylashtirib beryapmiz har bir fuqarolarimizga. Erta bu imtiyozli kreditni shu intensiv usulda ekilgan tokzorlarni orasida, qator orasida boshqa xil ekinlar, bu yerda mana poliz ekinlarni yoki bir mana 40 kunda tayyor bo'ladigan bodringni urug'ini olib kelib berib, markazlashgan holda ularga shuni kooperatsiya asosida ekib, hosilni olishni rejalashtiryapmiz. Ertaga buni kreditni qoplashda ham muammo bo'lmasligi uchun mana shunaqa ekin turlarini ekishdi. Bundan tashqari dukkagilar mana eksa bo'ladi, no'xat orasiga mana shu ekinlarni ekishni ham rejalashtirganmiz. Viloyat hokimi Novola qishlog'ining Sho'rtepa mahallasida joylashgan yer maydoni taqsimlanadigan fermerlar bilan suhbatlashdi. Azam Shodmonov uzoq vaqt ishsiz edi va qo'shni qishloqda yer ajratilayotganini eshitishi bilan u birinchi bo'lib murojaat qildi. Ancha yil ishsiz edim. Mana shu qarovsiz joydan joy berildi. Shu yerdan kelib 1 gektar joy oldik, aka-uka. Mana endi shu yerdan tarvuz qovunini yetishtirib, shu yerdan daromad qilmoqchimiz. Ayni kunlarda bu yerda ish qizg'in, 505 nafar mehnatkash insonlar yerga mehnatlarini berib, dehqonchilik ishlarini boshladilar. Viloyat hokimi Erkinjon Turdimov yer egalari bilan bo'lgan suhbatida hamma bir bo'lib yakdillik bilan ish tutsagina ko'zlangan maqsadga erishish mumkinligini, bu yerlarga hamma maslahatlashgan holda bir xil turdagi mahsulot ekish maqsadiga muvofiq bo'lishini bildirib o'tdi. Bugungi kunga qadar siz ko'rib turgan mana shunday intensiv usuldagi tokzorlarning 350 gektar fuqarolarga ajratib berilgan bo'lsa, yil yakuniga qadar yana 650 gektar mana shu hududning o'zida fuqarolarga yer ajratib berilishi belgilangan. Yaqin 3 yilda kutilayotgan asosiy natija esa mana shu yerlarni obod va go'zal bir maskanga aylantirish hisoblanadi. Kuch g'ayratga to'la va ko'zlarida ertangi kunga ishonch aks etgan yoshlarning sa'y-harakatlari bilan yaqin yillarda nihollar hosilga kirib, bu yerlarda ulkan bog' barpo etilishi shubhasiz.